qassobchasiga aytganda chavag'lash. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan men Shaxzod Rustamovich. Bugungi video roligimda sizlarga har xil turdagi, har xil razmerdagi oynalarni kesishga mo'ljallangan mana bu stanokimizda qisqacha tanishtirib o'taman. Qolaversa, mana bu turgan 8 mm'lik qalinlikdagi oynani sizlarga kesib ko'rsataman. Hurmatli do'stlar, bu eski ko'rimsiz stanokni qisqacha sizlarga tanishtirib o'taydigan bo'lsam, bo'lmasa mana nimadan boshlaymiz. Mana kuchet qiladigan avtomati buni. Keyin mana bularga keladigan bo'lsak, bu davleni mana bu maslani kelib turadigan, almazga kelib turadigan moyda davlenasi. Mana shunga qarab siz moydali guruhga kirishingiz mumkin. Hurmatli do'stlar, mana buni ikkinchi davlenasiga keladigan bo'lsak, mana bu ikkinchi davlenasi. Bu mana kesmoqchi bo'lgan oynangizni qalinlik razmeriga qarab almazni botishini mana shu yerdan davlenaga qarab belgilaysiz. Agarda 8 mm qalinlikdagi oynamiz kesmoqchi bo'lsak, mana bu davlenani biz 20 dan 30 gacha bo'lgan davlenaga qo'yib kesamiz. Agar siz 4 mm va 56 mm qalinlikdagi oynalarni kesmoqchi bo'lsangiz, mana 10 15 mana shunga qarab o'zingizga to'g'rilab razmer nimaga qo'yib olishingiz mumkin davlenasiga. Endi bizga kerak bo'ladigan mana kulchatirlarga kulchatirlarga to'xtaladigan bo'lsak, mana bu kulchatirlarimiz vozdiq, ya'ni bu stanokimiz vozdiq bilan ishlaydi asosan. Vozdiq bizga nima uchun kerak? Vozdiq mana listimizni mana bu stolga qo'yganimizdan keyin kesmoqchi bo'lgan list oynamizni mana bu teshiklardan vozdiq oynani ko'tarib turadi. Nima uchun ko'tarib turadi? Siz qachonki kesmoqchi bo'lgan oynangizni qo'yishdan oldin vozdiqni yoqasiz, oynani qo'yasiz, shtobi siz mana urving olib kelib oldingizcha mana u o'zim ko'rsatib o'taman o'ynab turadi. Siz urvingga qo'yib olganingizdan keyin oynangizni vozdiqni o'chirasiz, vozdiqni o'chirgandan keyin bu tabiiyki joyida qoladi, qimirlamay. Qani ketdik bo'lmasa mana bu kinopkamiz vozdiqniki. Qachonki biz avtomatni yoqqanimizdan keyin mana vozdiqni kulchat qilamiz. Mana bu kinopkaga keladigan bo'lsak, bizga kerak bo'ladigan urvendiki mana bu. Mana bu urvenlar tushib chiqadi mana shu kulchatir bilan. O'rtoqlar, mana ikkinchi kulchatirga keladigan bo'lsak, bizga samin nadyojniy kulchatir bu, bizga kerak bo'ladigan. Bu mana almazni chiqib tushishiga nima qiladigan kulchatirimiz mana bu. Shu kulchatir bilan siz almazni chiqib tushishini nima qilasiz. Yana bizga kerak bo'ladigan mana bu upor mana. Mana upor bu. Qachonki oynani kesib boshlagan paytingiz mana shu uporga qo'yasiz, shtobi mana bu rolik qimillamaydi yaqa-yaqa. Endi mana bu kelib bu kulchatirga keladigan bo'lsak, mana bu sizning metringizni siljitib, to'g'rilab, har xil razmerga qo'yib olishingiz mumkin. Mana bu rolikka keladigan bo'lsak, bu roliksiz bu ishi bo'lmaydi albatta. Bu roligimizni qo'yib siz mana oynani istagan yurg'izib, mana bu kesishingiz mumkin mana. Mana kelib yerda metr bor, o'shanga qarab siz belgilab olib, aylantirib aylantirib kesaverasiz. Hurmatli do'stlar, mana u knopkaga keladigan bo'lsak, mana knopkani siz list qo'yilgandan keyin, masalan, siz qanchadir razmerga mana qo'yib olganingizdan keyin, mana shu knopkani bosib, mana bu siljitasiz. Mana xohlagan razmeringizga qo'yib, mana bu rolik bilan siz o'zingiz sizning ishingizni yana ham yengillashtiradi mana. Masalan, 60 ga qo'yib kesmoqchi bo'lsangiz, mana qo'yib shtobi qo'yib yuborsangiz, mana knopkani shtobi hech qayerga siljib ketmaydi. Keyin bemalol siz mana yeniga kesib olishingiz mumkin mana bunda. Agar siz mana bunaqa uzun narsaga kesmoqchi bo'lsangiz oynani, albatta siz uporni qo'yasiz. Upor nimaga? Mana bu olib siljib ketmasligi uchun, qimirlab ketmasligi uchun mana. Mana xohlagan razmeringizga qo'yib, mana uporni qo'yasiz. Shtobi mana siljimaydi. Keyin uzun narsaga kesasiz. Uzun narsaga kesgan paytda almazni mana burasiz siz, mana knopkamiz almazni buradi mana keyin. Agar siz uzunni kesmoqchi bo'lsangiz, mana knopka bilan mana burib to'g'rilab olasiz.
Bunaqasiga eniga bo'lsa, yana sizga qaytarib qo'yasiz. Endi bu bunga mana shlankalar asosan voziq, moyda shlankalari bular. Bunga o'zining spetsialni o'zining moyi bo'ladi, moyi manerdan zapravka bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda. Mashinadan zapravka bo'ladi. Zapravka moy nimaga? Moy albatta mana almazga o'zroq kelib turadi. Oynangiz sindirayotgan payti yana ham sizning ishingizni osonlashtirish uchun o'sha moy kelib turadi. Foydasi bor albatta. Yana bizga kerak bo'ladigan asosan bizga mana kalkulyator kerak bo'ladi. Masalan, hisob kitob bo'lgan payti hisob kitob nimaga? Masalan, siz razmer kesmoqchi bo'lsangiz, o'sha razmeringizni albatta bu oyna kesib yurganmi, yog'och bog'os qolaversa kesib yurganlar biladi. Bu santimetrga emas, albatta bu millimetrga o'ynaydi. 1 santimetrimiz 10 millimetr bo'lgandan keyin siz mana siz adashmasligingiz uchun mana albatta kalkulyator sizga yordam beradi. Asosan bu qanday? Masalan, mana abrazivlarga qarab, siz kesmoqchi bo'lgan narsangizni mana shu abrazivga qarab kesishingiz mumkin. Mana ki, har xil turdagi mana razmerlar bor mana. Mana ki. O'sha mana shu chertojga qarab siz oynangizni bemalol kesib olishingiz mumkin. Ishingiz yana ham yengillashadi mana ki abraziv. Men mana hozir sizlarga o'rtoqlar mana shu abrazivdagi oynani sizlarga kesib ko'rsataman. Statya o'rtoqlar sizlarga aytishayotgandan ko'tarilibdi. Mana bu knopkaga keladigan bo'lsak, mana bu knopkalarimiz mana shu stolimizda mana utamonida ham bor, narigi tomonda yo'qda, bu tomonda mana faqat bu tomonda bor. Asosan bu knopka nima vazifa bajaradi? Siz kesib bo'lgan oynangizni mana siz sindirmoqchi bo'lsangiz, va sindirishlarni ham ko'rsataman. Shu ushlab turgan holda mana tizzangiz bilan mana bunda nima qilib sindirib olishingiz mumkin mana. Knopkani bosasiz, shtovi mana u tepaga ko'tarilgandan keyin o'zi oyna sinadi. Mana keyin bu yoqda ham bor mana. Mana bunimiz o'ng oyoqqa to'g'rilangan, bunisi chap oyoqqa to'g'rilangan. Shtovi siz mana shuni ushlagan taqdiringizda keyin shtovi bunda bosib sindirib olishingiz mumkin. Nar tomonda ham bor. Bu stolimiz kattaligi keladigan bo'lsa, katta uzunligi 5 metr. Eniga keladigan bo'lsa, eni 4 metr. Hurmatli do'stlar, mana bu ya'ni oyna kesadigan stolimizga keladigan voziq juda katta kompressordan kelmaydi albatta. Shu o'z mana ko'rib turganlaringizdan keyin mana bitta kompressordan keladi mana. Hurmatli do'stlar, qani bo'lmasa oynani kesib boshladim. Hurmatli do'stlar, mana ki biz kesmoqchi bo'lgan listimiz mana qalinligi mana 8 mm oynamiz. Bular standartni keladi mana. Standartni 255 ga mana biri olmuş. Mana 94 metr kvadrat. Bitta yashig'imizning og'irligiga keladigan bo'lsak, mana yozilgan 1 tonna 857 kg mana. O'zi hammasi standart 255 ga biri olmuş keladi mana aka, shunday kattalikda. Sami gilamni hali aytib o'taman. Bu oynani kesgandan keyin bizni ishimizda asosiy qismiga keladigan bo'lsak, sinib to'g'ri kesgan oynamizni albatta to'g'ri sindirish, to'g'ri sindirib olish. Buni ham batafsil yoritib beraman.
Hurmatli do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek biz oynamiz kesib bo'ldik. Endi asosan bizda ishimizda asosiy qismiga yetib keldik. Ya'ni buni bo'laklash. Qassobchasiga aytganda chavaqlash. We'll be right back.
Hurmatli do'stlar, mana ko'rib turganlaringizda biz ishimizni tugatdik. Mana oynamizni kesib sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Nasib bo'lsa keyingi video roliklarimizni bu marta mana oynani ko'rsatdik. Nasib xudo xolasa ko'z oynaklarni ham kesishdi. Sizlarga ko'rsatib, batafsil yordam berishga harakat qilaman. Biz kanalimizdan uzoqlashmang. Sizlar bilan Shaxzod Rustamovich bo'ldi. Hammalaringizga kattakon rahmat.